Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Hammangiz islom dinimiz, uning mu'minlarga buyurgan vazifalari haqida bilsangiz kerak. Aytib o'tishim zarurki, dinimiz ko'rsatmalari doimo o'zimizning foydamiz uchundir. Ularni bajarsak, avvalo Robbimizni rozi qilamiz. Dunyoda ham ko'p foydalar ko'ramiz. Masalan, namozni olaylik. U bajarilishi majburiy bo'lgan amaldir. Namoz mu'min musulmonlarning eng asosiy ibodatlardan biridir. Shuning uchun ham namozni o'rganish farzdir. U qalblarni xotirjam qilib, shodlikka to'ldiradi. Bilasizmi aziz bolajonlar, tahoratsiz holda namoz o'qib bo'lmaydi. Demak, eng avvalo tahoratni o'rganamiz. Qani, boshladik bo'lmasa. Avvalo Bismillahir Rohmanir Rohim deb tahorat olishni niyat qilamiz va suvni isrof qilmasdan tahoratni boshlaymiz. Oldin ikki qo'limizni bo'g'imigacha 3 marta yuvamiz. Barmoqlarimiz orasiga ham suv tekkizamiz. Keyin o'ng qo'limizda 3 marta suv olib, og'zimizni g'arg'ara qilib choyamiz. Ro'zador g'arg'ara qilmaydi. Endi burnimizga o'ng qo'limizda 3 marta suv olib, chap qo'limiz bilan 3 marta qoqib tashlaymiz. Keyin o'ng qo'limizga suv olib, ikki quloqimiz yumshog'ining orasini va peshonamizdan iyagimiz ostigacha bo'lgan qismini, ya'ni yuzimizni 3 marta yuvamiz. Ana endi avval o'ng qo'limizni, keyin chap qo'limizni tirsaklari bilan qo'shib 3 marta yaxshilab yuvamiz. Ikkala qo'limiz bilan boshimizga masx tortamiz. Endi chap qo'limiz bilan avval o'ng, keyin chap oyog'imizning barmoqlari orasini to'piqlar bilan qo'shib 3 marta yuvamiz. Aziz bolajonlar, tahorat olar ekanmiz, har bir a'zoni yuvganimizda ulardan suv oqishi shart ekanini unutmang. Keyingi darsimizda namoz o'qish qoidalarini o'rganamiz. Xayr, salomat bo'ling.